Assalomu alaykum, qadrli, qadri baland aziz obunachilarimiz hamda bizni kuzatib turgan qalbi quyoshli yurtdoshlarimiz. Yana sizlar bilan muhbir qiz Oybona bo'lsa-da ko'rishib turganimdan g'oyatda xursandman. Va bugun ham shou biznesdagi eng so'nggi, eng tezkor xabarlarni yetkazish uchun harakatdaman. Siz tayyor bo'lsangiz unda bugungi xabarlarimizni boshlaymiz. Shohruxxon va Jahongir Xo'jayevning telefonlari almashinib qoldi. Bu yeri qanday bo'ldi? Va Shohruxxon bilan aynan Jahongir Xo'jayev bir restoranda o'tirib qolishgan edi. Ularning telefonlari bir xil rusumli ekan va mana shu telefonlariga bir vaqtda gudok keldi va ikkalalari ham almashinib Shohruxxon Jahongir Xo'jayevnikini, Jahongir Xo'jayev esa Shohruxxonning telefoniga javob berdi. Buni qarangki, ikkalalarini ham rafiqalari mana shu Asal ismli va Shohruxxonning bo'lajak rafiqasi ham Asal Abdullayeva. Ular bir-birlari bilan suhbatlashdi. Asal Abdullayeva Shohruxxonga "Men yangi ko'ylak olishim kerak. Mana shu ko'ylagimizni tanladim. Tezroq kelsangiz va sizga ham yoqadimi, bilmadim." deganda Shohruxxon "Men sizga ko'ylak oling deganim yo'q edi-ku. Hozir oilaviy vaziyatimiz to'g'ri kelmaydi" deb aytdi va Jahongir Xo'jayevga esa bu Shohruxxonning rafiqasi Asal "Mana shu tezroq keling, farzandimiz sizni sog'indi" deya aytib o'tdi. Ular bir-birlariga hayron qolishdi va bir-birlarining ismini so'rashganda rafiqalari "Shohruxxon aka, Jahongir aka" degandan keyingina bilishdi va bir-birlariga qarab kulishdi. Shunda aytishdi: "Afsuski, telefonlarimiz almashsa bo'lmas ekan. Mashinalarimiz almashganda edi, zo'r bo'lardi" deya aytib qolishdi. Albatta, bu PR uchun bo'lishi ham mumkin. Endi esa keyingi xabarimiz: Munisa Rizayeva qon bosimi muntazam ko'tarilib ketayotgani bois kun bo'yi qon bosimini o'lchaydigan apparat taqib yurgani haqida ma'lumot berdi. Barchaga ma'lumki, bahor oyida ancha mana shunday holatlar bo'ladi, davlenalar ko'tarilishi bo'ladi. Shuning uchun ham barchangiz o'zingizni ehtiyot qiling. Aynan bugun Umidaxonning shou biznes yulduzlarini jamlagan tug'ilgan kuni bo'lib o'tdi va bu tug'ilgan kunda rosa yayrab o'ynashdi va fotolavhalar orqali ham o'zlarini ko'rsatib, "Mana bugun meni tug'ilgan kunim va meni yaqinlarim oldimga yig'ilishdi. Men bundan juda ham xursandman va baxtliman. Bugungi kunim ancha esda qolarli darajada bo'ldi." Bu haqda ko'plab Telegram kanallariga ham tarqatishdi va o'zlarini baxtlaridan quvonib, hattoki qo'shiqlar ham aytib, raqsga tushib, mazali taomlarni iste'mol qilishdi. Endi keyingi xabarimiz: Mavluda va Guli Asal Xo'jayevalar kelinlari, ya'ni bo'lajak kelinlari Asal Abdullayevaga sarpo qilmoqdalar. Demak, yaqin orada to'y bo'lsa kerak, chunki sarpolarni ancha kiyimlarni tanlashda bosh qotirishdi va Asal Abdullayevaga ham barcha kiygan kiyimlari juda ham yarashdi desak yanglishmagan bo'lamiz va to'y tez orada bo'ladi deb aytib o'tdi Mavluda hamda Guli Asal Xo'jayevalar. Va kelinlarni ham didiga qarab e'tirof etib, "Bizni kelinimiz juda ham didli, yaxshi qiz" deb e'tirof etib qolishdi. Endi esa keyingi xabarimizga o'tamiz. Taniqli xonanda va aktyor Jahongir Xo'jayevni, ya'ni Jahongir Poziljonovni o'zlaringizlar tug'ilgan kunlari ekan. Va Jahongir Poziljonov aytib o'tdilar: "Bugun meni ham tug'ilgan kunim. Aynan mana shu shogirdlarim boriga shukr. Agar mana shunday shogirdingiz bo'lsa, doimiy kayfiyatingiz chiroyli holatda bo'ladi. Men shogirdlarimga o'z minnatdorchiligimni bildiraman. Bizni dachaga kelib, mana shu chiroyli qilib osh damlab berishdi" deb aytdilar. Hamda Aziz Rametov onasiga aytmoqchi bo'lgan so'zlarini Muzaffar Abdazimovning qo'shig'i orqali yetkazdi. Onasining poyiga tiz cho'kib chiroyli gullar berdi. Barcha onalarning mana shu orzusi bo'lsa kerak, farzandi chiroyli bo'y kamolga yetib, uni oldiga gullar bilan kelishi va to'yda aynan mana shunday tiz cho'kib onasini qo'llarini o'pishi, tavob qilishi. Barcha farzandlarga, barcha onalarga mana shunday yaxshi kunlar buyursin deb qolamiz. Sizlar bilan qisqa fursatlar ichida men muxbir qiz bo'ldim. Agar kanalimda yangi bo'lsangiz, obuna bo'lishni hamda like bosishni unutmang. Biz doim xayrlisi uchun harakatdamiz. Xayr, salomat bo'ling.